Good to be champions. Va aynan mana shu shaxs kubokni Neftchi futbolchilariga olib borishyapti va Neftchi Bayram! Nishonlamoqda. Salyutni kesdi bu yog'i. Farg'ona, o'yna, kuyla, bayram qil, sening davring keldi. 2025 yilgi mavsum chempioni Neftchi, O'zbekiston Superligasi chempioni. Uzoq yil kutilgan, 24 yillik orzuning ushalishi mana. Bu orzuning ushalishi rostdan ham shunaqa ushlangan lahzasiki, do'stlar, Good to be champions. Salyutlar bilan poyoniga yetishi kerak. Feels good to be Oltinga ko'milgan.